Har kuni bo'lib o'tadigan ko'plab sport tadbirlarida biz g'ayrioddiy, bizni hayratga qoldiradigan ba'zi g'alati voqealarni ko'ramiz. O'sha daqiqalardan biri FIA GT Jahon Kubogida sodir bo'lgan. Soatiga 100 mil tezlikni bosib o'tayotgan haydovchilardan biri burilish paytida bir lahzaga boshqaruvni yo'qotib qo'ydi, ammo 360 darajadagi ajoyib burilishga muvaffaq bo'la oldi. 2006-yildagi motokrossdagi birinchi 2 marta orqaga qaytishdan buyon Nitro Sirk tadbirida professionallar tomonidan yanada aqldan ozdiradigan shoular ko'rsatib kelinadi. Lekin Josh Shehan tarixda mototsiklda birinchi 3 marta orqaga qaytishda amalga oshirgan sportchilardandir. Kickboksining matritsiyaga o'xshashga harakati vaqtida orqaga qaytishdan iborat bo'lib, bu hatto ba'zi raqiblarni muvozanat yo'qotishiga olib kelishi mumkin. Stol tennis jismonan talabchan emasligiga qaramay, ba'zida o'ynaydigan tennis stolidan bir necha metr uzoqlashishi mumkin va o'yinchilar jismoniy imkoniyati ko'rinmaydigan seyflar qilish qobiliyatini ko'rish juda ajoyib. Futbol amaliyoti paytida umuman kutilmagan harakat sodir bo'ldi. O'yinchilarning biri haqiqatan ham oyoqlarini ishlatib to'pni ushlab oldi. Bu juda ko'p mashq qilishni talab qiladi albatta. MotoGP poygasidagi eng unutilmas daqiqalardan biri poygachining mototsikllaridan biri nosoz bo'lgan va poygachi taslim bo'lish o'rniga ulkan devordan sakrab o'tishga qaror qilgan va boshqa mototsiklni olishga yugurgan. Eng yaxshi tomoni shundaki, u g'oliblikni qo'lga kirita olgan. Yaponiyada ba'zi sport turlari boshqalarga qaraganda ko'proq tanilgan. Bulardan biri yostiq bilan kurash musobaqasi. Bu dodgeball va shaxmat aralashmasi bo'lib, unda asosiy maqsad qirolni himoya qilishdir. Ba'zi odamlar burama to'p uzatish hurmatsizlik deb hisoblasa ham, ular tennis bo'yicha hali ham qonuniydir. Turnirda ajablantiradigan payt Nik Kirgos Nadalga burama to'p uzatgan edi va Nadal uni qaytara olmasdan tabassumini ham jilovlay olmadi. Yaxshi, ehtimol bu darvozabon noto'g'ri sport turini tanlagandir va menimcha bu inson boks bilan shug'ullanish kerak, chunki u zarbasi bilan 30 metr uzoqlikka yaxshi to'p uzatishi mumkin. 1980-yillarda pit stop odatda 15 soniyani olardi. Hozirgi kunda bitta pit stop juda tezlashmoqda, chunki Qizil Buqa jamoasi buni atigi 1.82 soniyada amalga oshirishi mumkin. Tennis o'yinlarining birida hakamdan ajoyib harakat sodir bo'ldi. Tennischi qizchadan yemoqchi bo'lgan bananani ochib berishini so'raganda, hakam unga buni o'zi bajarishini aytdi. Xo'yir. Hech kim sir emaski, regbi o'yinchilari odatda regbi o'yinida 1 daqiqada aql bovar qilmaydigan narsalar sodir bo'ladi. O'yinchilarning biri to'pni ushlamoqchi bo'lganida va orqaga yiqilib ketayotganda, uning jamoadoshi uning ko'ylagidan ushlab qolishga muvaffaq bo'ldi. NBA o'yinidagi eng afsonaviy buzzer beatersdan biri kavhiylik Leonard to'pni savatga uloqtirdi va to'p kirishdan oldin 3 marta savat ustiga sakrab qoldi. Ba'zida tennis bo'yicha sherikni topish qiyin bo'lishi mumkin. Tennischi to'pni polga ip bilan boylab, o'zi mashq qila oladigan qilib, aqlli yechim topdi. Odatda MotoGP poygasida baxtsiz hodisa ro'y berganda poygachilar imkon qadar tezroq ortga qaytishga harakat qiladilar. Polis Pergaro uchun sirli lahzalar avtohalokatdan keyin mototsiklni topa olmaganida sodir bo'ldi. Hech kimga sir emaski, ustun balandligidan sakrash bu eng dahshatli sport turlaridan biri hisoblanadi. Emmanuel Corrales bu ustun balandlikka sakrash bo'yicha hozirda uning eng yaxshi ko'rsatkichi 5.8 metrni tashkil etadi. Birinchi bo'lib sakrash qandayligini tasvirlarda ko'rsatib bera oldi. Menimcha, bu dunyodagi eng buyuk penalti seyf bo'lsa kerak. Shunday emasmi? Butun jahon quvlamachoq musobaqasida
Evader bir tur davomida 20 soniya ichida tegmasdan turish kerak edi. Lekin qochuvchi juda katta tezlikka ega edi. Ammo ikkinchi shaxs qandaydir tarzda 2 soniyadan kamroq vaqtda ushlashni uddasidan chiqdi. Bu sport turini qanday nomlashga amin emasman, lekin menimcha u aravachalarni haydash sport turi deb hisoblansa kerak. Yangi Zelandiyada pastga tushadigan trassadan iborat joy bor va siz bu yo'ldan o'tishingiz kerak va bu karta tezligi aslida juda katta. LeBron James chaq uchun ba'zi harakatlarni namoyish qilmoqchi bo'lgandi. Ammo hamma narsa yulduz aqsiga aylandi va tashqi ko'rinishga ko'ra chaq albatta bu o'yinda yutdi. Orqaga yurishning o'zi qiyin va buni konkida amalga oshirish esa imkonsizdir. Suriya banali sobiq figurali uchuvchi edi. Bu teskari harakatni amalga oshirishda ushbu sportning yetakchi hisoblangan. Chunki keyinchalik ba'zi bir konkida uchish bo'yicha mutaxassislarning fikriga ko'ra, bu harakat mashhurlikning o'zi edi. Bir necha yil oldin dron uchirish poygalari yer osti sportining bir turi edi. Ammo bugungi kunda uning narxi 100 ming dollarga teng bo'lgan bir paytda albatta u jiddiy ish va dronlar soatiga 160 mil tezlikka erishishi mumkin.